blogerlik yo'nalishida top darajani qayd etayotgan. Mehnat qilganlar ko'p, mehnat qilaveramiz. Hamma mehnat qiladi, lekin bir chiqsin, zo'r chiqsin, chiroyli chiqsin. Ya'ni zamiri baribir ilmda. Juda jon kuydirib ketib qolaman. Sizni ham ommaga ta'sir doirangiz kuchli. Bittasini rosa xafa bo'lganman-da. Bitta muammo bo'lgan. Yangiliklar kanallari bor. Odamlarga nima beradi? Qancha etaplardan o'tiladi? Qancha odamni tekshiruvdan o'tiladi? Trenddagi IT'ni o'rganish uchun izlanadimi odam? Yaxshi kontent qilish uchun nimalar qilish kerak? Eng muhimi odam odamgarchilikni yo'qotmasi kerak-da. Universal holatda taqdim qila olasiz. Bu Instagram ijtimoiy tarmoqlar nima rivojlanib ketdi? Ja bo'lsa xorijda ishlaymanda, ja bo'lsa xorijda zo'rda. Negativga ikki xil munosabat bildiraman. Sizni ijoddan nima to'xtatib qolishi mumkin? Oson rezultatga chiqib bo'lmaydi. Kontentlaringiz mavzulari qachon o'zgaradi? Bo'ldi, shu senzuralardan o'tdimi, qolganidan qo'rqmayman. Tabiiy. Siz o'rtadagi vositachisiz. Chet elda ishlaydigan odamlarni hech qachon yomon demayman. Biznesda eng to'g'ri yo'l shu aslida. Men odamni odamligini qadrlayman. Odamlarni SMS'larini o'qiyman sразу. U yerda bosh bor, boshga quloq solish kerak deyman. Oilamda, yaqinlarimda muammo bo'lsa men qattiq qilib qolaman. Uchta uy Toshkent shahridan. Hozirgi etapga chiqishimga Jahongir Xo'jayev 95% sababchi. Uy sovg'a qilganman ikkita ota-onamga. Uni ham qo'yganman Instagram. Nimaga? Mashina, ikkita uchtalar. Ba'zi Instagram orqali bo'layotgan. Allohdan katta-katta narsa so'rab yuribdi. Ko'p-ko'p narsa so'raydi. Kam ham qolmaydi boyligi Allohnida. Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar. Bugun siz uchun shaxsiy brend va bloger loyihamizda blogerlik yo'nalishida top darajani qayd etayotgan Obidjon Nasirdinovni taklif qilganman. Ular bugungi kunda nafaqat bloger shaxsiy brend, balki bir necha milliy brendlarni co-founder, ya'ni asoschilaridan biri hisoblanishadi. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Rahmat. Bugungi intervyumiz stereotiplarni parchalash va Obidjon Nasiriddinovni haqiqiy ichki olamini ko'rsatish berish bilan baholanadi. Chunki sizni juda ham ko'pchilik o'sha komik rollaringizda, kontentlaringizda kashf qilgan. Lekin aslida mana hozir biz intervyudan oldin qariyb yarim soatlik suhbat jarayonida men sizni umuman boshqa rakursdan, boshqa inson sifatida kashf qildim. Xush kelibsiz. Marhaba bo'ling. Ijodiy faoliyatingizni kuzatish jarayonida men juda ham tan bergan jihatlardan biri bugun butun bir Toshkentni olib qaraydigan bo'lsak, 3.5 million, 4 million aholi yashasa, siz bitta videolaringiz orqali mana shuncha insonni bitta nuqtaga, shuncha nigohlarni bitta nuqtaga qaratyapsiz. Bu ham bir mahorat bo'lsa kerak, to'g'rimi? Shunaqa. Endi avvalo bir Allohning bir irodasida bu narsa, odam mehnat qilganlar ko'p. Mehnat qilaveramiz, hamma mehnat qiladi, lekin birinchi navbatda Alloh nasib qilgani, ikkinchi navbatda to'g'ri yo'naltirish kerak-da. Ya'ni fokusni to'g'ri, men ungacha ko'p narsalar qilganman, lekin baribir tajriba deydik, yildan yil o'sib baribir shunaqa etap keldi, ko'z tegmasi yaxshi hozir. Ko'plab intervyularingizda ma'lumotlar bergansiz, mana o'zim sizni o'rganish chiqqan jihatida ham ko'rdim. Oddiy oiladan chiqqansiz, lekin qattiq mehnat bugungi kunda yoshlarga motivatsiya bo'ladigan darajadagi yo'llarni bosib o'tgansiz. Tabiiy savol tug'iladi. Nega mana shu jarayonlarni emas, umuman boshqacha rakursda faoliyat ko'rsatish kontent yo'lini tanlagansiz? Ha, endi chunki siz yaxshi motivator vazifasini ham o'tay olasiz-da. Shuni endi mana narsa, biz o'zi professional aktyor, biz yo'nalishimiz shu. Biz 2015-2019 yil O'zbekiston Davlat san'at va madaniyat instituti teatr san'at fakulteti, dramatik teatr va kino aktyorlik yo'nalishini bitirganman. Ustozim professor Munavvara Abdullayeva, ustoz ko'rayotgan bo'lsangiz, assalomu alaykum. Ya'ni bizning yo'nalishimiz shu. Endi bitta narsada opa, qarang, meni ham kontentlarim o'zi asli qarasa, masalan bo'ladi-ku, odamlarga yaxshilik ulashadigan, mamlaqa ilmiy odamlar to'g'ri yo'lga boshlaydigan, anu nima deydi, hayotini yaxshilashga qaratilgan kontentlar bo'ladi-ku, to'g'ri. Meniki aslida shunaqa. Lekin bitta narsa bor-da, mana uzoqdan tushuntiradigan bo'lsam, Nusret degan Turkiyada oshpaz bor, bilasizmi? Ha. Uni go'shti bilan mana Toshkentdagi yaxshi bitta restoranda go'shti deyarli bir xil bo'lishi mumkin. Deyarli bir xil bo'lish. Lekin uni podachasini qarang, boshqacha. Ko'proq odam diqqatini tortadi, ko'proq odamni
e'tiborini bitta nuqtaga qaratadi. Endi tasavvur qiling, men ham hozir chiqsamda, masalan, mening kontentlarimda shunaqa narsalar bor, erkaklar orzusidagi ayol yoki ayollar orzusidagi er, kelinlar orzusidagi qaynana degan shunaqa rubrikalarim bor-da meni. E u yoqda hayotda bo'lmaydigan qaynana rolini o'ynaydi. Masalan, kelin uyiga bormayman men, yo'q, boring, siz ham birovning qizisiz. Anaqa er ruxsat bermas, o'g'lim anaq qilasan bor. Yo masa dam olmasdan ishlayman desa kelin onasi shunaqa deb, yo siz dam oling, charchab qolasiz. Bu kulgu, lekin aqlli odam buni qarasa, bu yoqda juda katta tarbiyaviy narsa bor-da. Oilada oilani tinchligini saqlash uchun ikki tomonlama harakat qilish kerakligini. Endi biz albatta ozgina bo'rttirib, ozgina qiziqarliroq qilib beramiz, lekin asli mag'zi uni bitta narsa. Ya'ni masalan, erkaklar orzusidagi ayolda shunaqa hazil video ham bor, kirib ko'rsa bo'ladi Instagramda, 10 million odam ko'rganda, nimaga ko'rgan? Shunaqa ayollar bo'lishini xohlaydi. Mayli, aynan shunaqa bo'lmasin, lekin qaysidir joylarda ayollar erkaklarni partdeshka qilish kerak, ko'z yumish kerak nimadir narsalarga-da masalan. E buni ham zamirida xuddi siz aytgan kontent yotadi o'zi aslida. Faqat meni boshqalardan farqim, bitta narsani to'g'richa aytsam 10 mingta odam ko'rsa, men shunaqa chiroyli qilib, chiroyli padacha bilan, chiroyli ranglarga bo'yab shuni uzataman, 10 million odam ko'radi. Ko'proq odam ko'radi. Shu bo'ldi. Atak hamma kontentlarni men shaxsan o'zim harakat qilaman, maksimalni pushlist qilmasdan, maksimalni shubi harakat qilaman, ya'ni nimadir bersin odamga. Ko'rdi, uni mayli reklama bo'lsin u. Reklama bo'lsin. E nimadir ber, prosta qilding, reklama qilding, pulni olding, ketding emas. U sizni kuzatayotgan har bitta odam birinchi o'rinda sizga nisbatan doveriyasi bor, ishonchi bor. Uni bitta o'ldirsangiz agar, mayli uni sizga podpisasi bo'lgan holicha qolishi mumkin. Auditoriya bo'lib turadi sizda. Masalan, podpisasi qilmasligi, lekin baribir sizni inson sifatida sizga nisbatan ozgina fikri o'zgaradi-da uni. O'sha uchun shubi o'zimda shunaqa prinsip qo'yganman, yonimda bolalar ham bor, ularga ham aytaman, nima beradi bu deyman-da, masalan, bitta kontent qilsak, nima maqsad deyman-da bundan, nima maqsad? Masalan, siz hozir ko'rganimiz, tomoshabinlar ko'rishmadi, sizga ko'rsatdim, zo'r chiqdi dedingiz, u yerda kirstosh qizni yomonlaydi-da bolalar. Kusarov kelgan qizini. Uni masalan aqlli odam o'ylaydi. Qizda umuman aybi yo'q bu yoqda. U bolani aytganini qilmasa yo nimadir ishini qilib bermasa qiz yomon degani emas-ku. Demak, boradigan odamlar shuni hisobini olish kerak. Kursdoshlar yomonlayapti, to'xta deyishga, balkim boshqa gap bordir. Yana ham izlanishga, yana ham surishtirishga 2-4 ta kursdosh yomonlaganini bitta odam yomon bo'lib ketish kerak emas. Ko'ryapsizmi buni? Agar hozir chiqib shu tarbiyaviy ahamiyat joylari bor. Masalan, institutga kim sovchilik anaqasida borib qiz surishtirmoqchi bo'lsa, hammaga ishonib ketavermanglar. Yaxshilab surishtiringlar desam, meni 100 ta odamdan 90 ta odam negativ bilan ko'mishi mumkin-da, kimga aql o'rgatyapsan, o'zimiz bilamiz yo boshqa narsa. Men shunaqa chiroyli padacha qilaman, ham odamlar mazza qilib ko'radi, ham ko'proq odam ko'radi, ham pul ishlayman, qaysidir brend reklama qilaman. Zo'r bo'ladi. Mana shunaqa narsa. Faoliyatim jarayonida juda ham mashhur tadbirkorlar, xalqaro toifadagi insonlar, dunyoga mashhur bo'lgan, o'zini yo'nalishida professional bo'lgan insonlar bilan faoliyat ko'rsatganman va bevosita ulardan intervyu olganman-da. Professional odamlarni fikrlashi, dunyoqarashini o'rganib, bitta narsani anglaganman. Ular o'ziga uncha narsani nima ruschasida aytdiki, pozvolyats qilmaydi-da. Yo deydi, tiyiladi. Ya'ni bu deydi, mani bosqichim emas, bu mani darajam emas deb shu narsa bo'yicha o'zlariga qanaqadir granitsa qo'yadi, qadriyat qo'yadi-da. Mana siz professional aktyorsiz, bugungi kunda professional biznesdagi odamsiz. Nafaqat, ya'ni san'atni biznesga aylantira oladigan qay bir ma'noda tadbirkor odamsiz-da. Aytingchi, mana shu professionallikdan chiqib ketish, stereotiplarni parchalash qanday kechgan aynan sizda? San'at institutida shunaqa gap bor-da o'zi, birinchi kursga kirgan talaba xalq artisti deydi, ikkinchi kursdagi xizmat nimaga? O'zini shunaqa chustit qiladi-da, o'sha bo'ldi deydi, o'sha kirdi. Menda ham shunaqa narsa bo'lgan. Men abituriyentligimda juda qiynalganman. Qaysi ma'noda endi qattiq tayyorlanganmiz-da biz. Oydin opa, meni ustozim, har safar aytaman, juda kuchli ustoz. Mana mana shu yerda 13-chi etajda prezident akademiyasi bo'lardi. Tarixdan tayyorlanganman, 59-chi maktabda, Xitoy maktabi ona tili adabiyotdan tayyorlanganman. Juda qattiq shu
imtihonga 3 kun qolganda shunaqa menda bitta muammo bo'lgan, qanaqa bittasini rasa xafa bo'lganman-da, bitta muammo bo'lgan. U xato qilib qo'ymasin deydi-da. Ya'ni chiqsin, zo'r chiqsin, chiroyli chiqsin. Ya'ni bitta chiqqanga yarasha mutaxassis bo'lib ko'rinsin deydilar-da. Ustoz, men buni normal tushunaman, normal qabul qilaman ularni. Masalan, tasavvur qiling, bitta doktor hali bitta operatsiyani o't ido chotki bilmaydi, chiqib operatsiya qilyapti. U xato qilish ehtimoli juda katta. Klip, boshqa narsalarda ham xuddi shunaqa-da. Endi biz ham o'sha payt nimaga chiqish kerak deganmiz aslida. Chiqqanman men eng qizig'i. Lekin hozir o'ylayman, ustoz haq bu yerda. To'g'ri. Ya'ni mutaxassis bo'lsin i o'shanga yarasha bitta chiqsin, zo'r chiqsin degan anaqa si bo'lganda baribir maqsad ustozlar. Demak, qarang, o'sha abituriyentlikda o'qigan kitoblaringiz, olgan ilmlaringiz sizni keyingi faoliyatingizda qanday rakursda, yo'nalishda bo'lishdan qat'iy nazar, baribir ilmi borligi uchun ham sizni top darajaga yetkazadi. Zamiri baribir ilmda. Masalan, juda ko'pchilik insonlar, sizni kuzatadigan insonlar oliy ma'lumotli bo'lish mumkin yoki o'qimagan insonlar, har xil sizni auditoriyangizni toifasi har xil. Mana shu narsaga hayron bo'lamanki, qanday qilib shunaqa umumiy jihatdan auditoriyani birlashtirish mumkin? Bormi shunaqa sekretlar? Yo'q, endi aynan bitta sekret bor deb ayta olmayman. Ayta olmayman. Yo'q, endi avvalo xudo, avvalo Alloh nasibasi birinchi o'chirdi. Endi mana bunaqa narsada menda bitta narsa bor, bitta narsaga kirishsam juda kirishib ketaman. Juda kirishib ketaman-da. Shu kungacha menda yo'nalishlar ko'p bo'lganda, ya'ni qanday, masalan, pizza bo'lgan, yana nimadir, nimadir, nimadir fokusim bitta narsaga qaratilmagan. Men juda jonkuyarman-da, juda jonkuydirib ketib qolaman, masalan, oila deydi, o'rtoq deydi, masalan, uka, aka, masalan, atrofimdagi insonlar uchun shu darajada jonkuydirib ketaman. Ketamanki o'zimni ishim, o'zimni anaqalarim qolib ketadi, ikkinchi planga tushib qoladi. Oxirgi paytda shunaqa period bo'ldi menda, endi ozgina o'zimga ham vaqt ajratishim kerak, ya'ni o'zimni ishimga, o'zimni anaqamga degan narsa bo'ldi. Prosta ishlandi bo'ldi. Ishlasa bizaki opa biza juda kichkina anaqalarimizda nima deydi? Masalan, men o'zimni shunaqa hisoblayman-da, masalan, mayli O'zbekiston miqyosida qaysidir o'rnimiz bordir kichkinagina, lekin dunyo miqyosida biz juda kichkinamiz-da, juda aslida bundan ham katta ishlar qilsa bo'ladi aslida. Xudo xolasa, unga ham harakat qilamiz, lekin hozirgi etapda aytmoqchi, birinchi o'chirda yaxshi ishlash kerak, bo'ldi. To'g'ri ishlash kerak. Kimga, nima maqsadda qilyapti kontent? Bo'ldi. Bugungi kunda bilasizmi, mana juda ham ko'plab platformalar bor, to'g'rimi? Aytaylik, ijtimoiy tarmoqda yangiliklar berishadi, jamoalar tuzishadi, yangiliklar kanallari bor, ijtimoiy gumanitar kanallar bor. Ya'ni insonlarni nimadir bilan ogohlantiradi, ma'lumot beradi. Mana shu platformalar uchun bilasizmi, bitta investorlar qanchadir pul ajratishadi, ularga xodimlar yollashadi, kontentlar qilishadi, qanchadir bir yuzlab komanda ishlaydi, lekin ularni ham maqsadi o'sha ahvatni ko'rsatish, o'sha insonlarni e'tiborini jalb qilish. Siz bitta, misol uchun, bloger sifatida yoki influencer sifatida ijtimoiy tarmoq sahifangiz orqali mana shunaqa kontent loyihalar qilib, mana shu 100 ta jamoa bajaradigan odamni ahvatini bittada olib qo'yishdi. Ya'ni sizni ham ommaga ta'sir doirangiz kuchli. Qay bir ma'noda siz misol uchun jamiyat uchun, insonlar uchun, ularni ongi uchun foydali inson hisoblansangiz, shu bilan bir qatorda juda katta xavfli inson ham hisoblanasiz. Bu haqda o'zingizda nima deydi, talabchanlik, bu narsani his qilish mas'uliyati qanday kechadi? Masalan, ijtimoiy tarmoqda mas'uliyat har birta qilayotgan kontentimga o'ylayman, men ko'p o'ylayman. Nimaga? Odamlarga nima beradi? Ya'ni qanday odamlarga foydasidan ko'ra zarar bo'lib qolmaydimi? Bir. Ikkinchidan, nimadir reklama qilsam, maksimal harakat qilaman, shuni ko'raman, qanaqa odam u. Masalan, bitta universitetdan ishlayman, uni ko'rganman, haqiqat o'zim filiallarga borib, haqiqatda zo'r, o'sha universitet bilan ishlayman. Yaqinda bitta taglik reklama qildim, 5 ta post oldim menda. 5 ta post 35 millionga yaqin ko'rildi. Ya'ni umumiy hisobda bitta postni o'zi Instagramda 9 million marta ko'rilgan. Bitta Instagram o'zida, YouTube'da bor, TikTok, o'pshi, 5 ta postni o'zi 35 million marta ko'rilganda. Bu O'zbekistonni. O'zbekistonda, ha. Butun bir aholisi degan. Yana bitta narsa, men anaqada qilaman-da, gapli narsa, ya'ni o'zi Instagramda bilsangiz, gapsiz narsa yaxshiroq ketadi, ya'ni ko'proq ko'riladi. Meni kontentlarim gapiraman, bo'libam sheyvada gapiraman men.
Gapir, shuni ko'ryapti-da odamlar. I bo'lib ham reklama u yoqda. Endi tasavvur qiling-da 35 million aholi, masalan, odam ko'rdi-da uni. 5 ta post 35 million. Agar men yomon material qilib qo'ysam, ya'ni yomon narsani reklama qilib qo'ysam, uni mayli kimdir mendan so'rab olmasin, meni vijdonimda o'zi meni jazolab qo'yadi-da, qiynaladi. O'sha taglikni men o'zimni farzandimni ishlatib ko'rdim-da. Chutki, zo'r, idealni bo'lgan uchun qildim reklama. Universitetda ham xuddi shunday. Ya'ni nima demoqchiman, nima reklama qilsam, endi hamma aytadi-ku, tekshirib ko'raman. Mayli, kimdir tekshirsa, kimdir tekshirmaydi, hech kimni yaxshi yomon demayman. Masalan, men birinchi uchirda ko'raman. Odamlarning SMS-larini o'qiyman men sразу o'shandan keyin. Masalan, reklama qo'ydim, masalan, qay darajada gaplashganimiz bilan siz biz bilmaymiz-ku bir-birimizni, haqiqiy ichimizda. Reklama datalarida ham xuddi shunday. Yani ichini bilmayman-ku. Qo'yaman, qo'yaman, materialni ko'raman. Kommentlarni o'qiyman. Ba'zilarda "Voy, siz javob berasizmi? O'qiyasizmi?" deydi-da. Men o'qib bitta komment bo'lsa, sразу screen qilaman, jo'nataman. Ya'ni reklama datalarimga jo'nataman. Mana bunaqa deyapti. U tushuntiradi menga. Yo'q, mana bunaqa uchun, chunki odamlar ko'pchilik ham ko'p narsa noto'g'ri tushunishi mumkin. Giyotinning bitta gapi bor. Hayotda ko'p ishlataman-da u narsani. Odamlar siz gapirayotgan narsani 70% noto'g'ri tushunayotganini bilganingizda edi deydi. Siz gapirishdan ko'ra sukut saqlashni ma'qul ko'rardingiz deydi-da. O'sha uchun hamma tomonni eshitaman-da. Odam masalan kimdir negativ bildirdimi, olaman, unga tashiyman. Uni fikrini eshitaman. Mana bunaqa, keyin bunga tashiyman. Mana bunaqa ekansam, ha, uzr, mana bunaqa bo'pti deydi. Ya'ni o'shani ochiqlashtirib ketaman joyida. Agar bo'lmasa, masalan, pulini oldim, qildim, ketdim desam bo'ladi. Men eng katta narsani yo'qotaman bu yerda. Ya'ni mas'uliyat shu narsa meni majbur qiladiki, ishonch turibdi-da bu yerda. Ishonch. Mana bu reklama albatta siz shuncha mehnat qilganingizdan keyin reklama olishingiz va reklamadatorlar bilan ishlashingiz tabiiy. Siz o'rtadagi vositachisiz. Mana aynan savol bermoqchi bo'lgan narsam, bugungi kunda ijtimoiy tarmoq sahifalari insonlarga shu darajada bir katta imkoniyat berdiki, senzurani parchalab, inson o'zini xohish istaklarini aynan bloklari orqali hech kimni bir qarshiliklarisiz ommaga namoyon qilishdek qudratni berdi. Biz mana siz bilan biz shu sohani odami sifatida o'zingiz o'ylab ko'ring, bitta ekran oldiga chiqish yoki so'z aytish yoki tekst o'qish radioda aytaylik, qancha etaplardan o'tilardi, qancha odamni tekshiruvdan o'tilardi. Hattoki bitta jumlani aytib yuborish mumkin emas edi-da. Shunchalik mas'uliyati kuchli bo'lib tarbiyalangan. Aynan mana shu yo'nalishda o'qigan insonlar. Lekin bugun bloger sifatida o'zini ko'rsatayotgan, juda ham ko'plab odamlarni yig'ayotgan blogerlarimiz bor. Men ularni umuman shaxsiy brend deb ayta olmayman. Nima uchun bugun aynan sizni shaxsiy brend va bloger rubrikamizga chaqirdim? Siz o'zingizni yo'nalishingizni professional darajadan kontentlaringiz orqali odamlarni jalb qilyapsiz. Bir necha faqat reklama ketidan yoki o'sha tirikchilik ketidan borayotgan ba'zi bir blogerlarimiz borki, juda ham noto'g'ri narsalarni targ'ib qilishyapti va uni millionlab auditoriya bo'm-bo'sh ongi bilan qabul qilyapti-da. Mana shu masalani so'ramoqchi edim. Aynan sizni fikringiz blogerlarni ta'siri, ommaga ta'siri shu darajada ko'payib ketdiki, qay bir ma'noda eplash ham qiyin bo'lib qoldi. Nima bunaqa narsa? Endi avvalo har bir insonning vijdoniga havola, birinchi o'chirdi. Masalan, hammaning o'zining prinsipi bor. Hammaning o'zining prinsipi. Masalan, men rizq Allohdan deyman. Masalan, bugun bundan pul topayotgan, men ishonaman, ertaga masalan boshqa ish qilsam ham men och qolmayman. Ya'ni rizqim bo'ladi. Hammamiz rizqimiz bo'ladi. Ya'ni pul bo'lish kerak ekan deb qilavermayman-da. Men o'ylayman o'sha narsani. Birinchi o'rinda mayli pul ham hozir aytishim mumkin. Yo'q, men pul uchun yo'q, pul uchun ham qilaman. Oilam boqishim kerak, masalan, o'zimning oilam, ota-onam masalan-da. Lekin bitta narsasi bor. Hamma tomonini o'ylash kerak-da. Hamma tomonini, ya'ni odamlarga zarar yetkazmayapsanmi? Yaxshi narsa reklama qilyapsanmi? O'zingni reputatsiyangga, ertaga oilang shaniga dog' tushirmayapsanmi? Hammasini o'ylash kerak. Endi bu narsalar men uchun muhim. Kim uchundir u muhim emas. Pul topsa bo'ldi. Pul topsa bo'ldi. U bugun o'ylaydiki, momentim keldi, pul ishlab olishim kerak. Men o'ylayman. Men xudo xolasa любой joydan pul topishim mumkin. Не только men, nafaqat men. Istalgan odam любой joydan halol mehnat qilib pul topsa, ko'chadagi masalan, og'ir mehnat qilib, men ham mehnat qilgan, og'ir mehnat qilayotgan odam ham pul topyapti. Halol ishlasa bo'ldi. Самое главное, eng muhimi odam odamgarchiligini yo'qotmaslik kerak edi.
bitta shu odamgarchilikni yo'qotmasa hammasi bo'ladi. Ya'ni yaxshi narsa reklama qiladi, yaxshi kontent qiladi, yaxshi nom ketidan ishlaydi-da, bo'ldi mana shunaqa narsa. Yaxshi kontent qilish uchun nimalar qilish kerak, nimalarga e'tibor berish kerak? Ha, endi buni ham o'ziga xos nimalari bormi? Bor. Masalan, yozilgan, yozilmagan qonunlari deydimi, qoidalari. Masalan, men ssenariyni o'zim yozaman. Shu darajada yozamanki, sekundga tushiraman ssenariyni, har birta so'zni. Masalan, shunaqa momentlar bo'ladi, ssenariy yozamanda diktof anaqani sekundamerni qo'yib o'qiyman o'shani. Rol ijroq o'qiyman-da, sekundni qancha bo'lyapti, masalan? Necha sekundlik qilishim kerak o'zi reklamani? Masalan, 2 minutlik qilishim kerak, masalan, umuman kontentni 2 minutlik qilsam, 2-5 sekund bo'lsa shu narsa, ssenariyni yana qayta ko'rib chiqaman. Ya'ni qaysi gap ortiqcha, masalan, men bugun bozorga borib olma oldim degan jumla bo'lsa, o'shani qay darajada qisqartirish mumkin? O'sha ma'noni beraman, lekin so'zi qisqaroq bo'lsin. Tushuntiraman, masalan, 80 kilolik odam bor, 100 kilo yukni ko'tara oladi, 50 kilolik odam bor, 100 kilo yukni ko'tara oladi, masalan. Vaqt shu darajada odamlarda kamki, opa, bu Instagram ijtimoiy tarmoqlar nima rivojlanib ketdi? Nima rivojlanyapti? Chunki odamlarda vaqt muammo. Vaqt muammo, odamlar 1 soatlik narsani ko'rgisi kelmaydi hozir. 1 minutda 1 soatlik narsani mag'zini beradigan narsa ko'rgisi keladi. Tushuntiryapmanmi? Hmm. Meni prinsipim shunaqa, harakat qilaman qisqa vaqtda, qisqa, cho'tki, mag'zli, odamlarga tushunarli, kimdir qaysidir nuqtasiga zarba beradigan, zarba berib qanday? Hayotda bir marta bo'lsam ispitat qilganda o'sha narsani, ha deydi, meni hayotimda bo'lgan shu narsa deydigan narsa qilishga harakat qilaman. Bo'ldi, siri shu. Buni endi anaqani bitta gapi bor-u, men anaqa ham qiziqamanda sportga, UFC da sobiq jahon chempioni anaqa yengil vaznda chempion Habib Nurmagomedov haqida ko'p gapirishadi-yu, uni qanaqa qilib kurashishini, qanaqa qilib yutishini hamma biladi, lekin yuta olmaydi uni. Yuta olmaydi-da Habibni. Qani usulini biladi, ya'ni yiqitadi, mana bunaqa bug'adi, masalan-da, lekin hamma biladi-da, lekin uni qanaqa yutishni bilmaydi. Buni ham masalan men aytaveraman. Mana bunaqa qilinadi, mana bunaqa qilinadi. Hamma deyishi mumkin, lekin buni amalda kamchilik qiladi. Tushuntiryapman, nima demoqchiman. Bu ham xuddi shunaqa narsa, buni aslida bir g'ayri tabiiy hech kim ilmi bormi buni ham? Bildirmaydi. Endi ilmi shu o'qish kerak, izlanish, tajriba. Albatta. Eng katta narsa tajriba. Eng kattasi ilm. Bilasizmi nimaga? Chunki boshida siz o'sha nima deydi, kalitni berib ketdingiz-da, o'sha abituriyentligingizda o'tirib, o'qib, izlanib, ustozlarni etagini qattiq tutganingiz evaziga bugun siz ham professional aktyorsiz, ham rejissyorsiz, o'zingizni loyihangizda ham ssenariyni o'zingiz yozasiz. Ya'ni universal holatda taqdim qila olasiz. Abituriyentlik davrimda ko'p gapiraman o'rtoqlarimga, masalan, qanaqa bir shunaqa kurib bo'lib qolsa gapiraman, ular o'ylaydi, maqtanyapti deb o'ylaydi-da o'z ichida-da ba'zilar. Lekin hech qachon xudo haqqi maqtanish aytmayman. Haqiqatda men uchun bir unutilmas kun bo'lgan, haqiqatda qiyinchilik zo'r bo'lgan, ko'rgan odam ular ham o'qisin deyman-da. Maqsadim shu, menda boshqa menga obro' keltirmaydi u narsa. Afsuski, bugungi kunda ko'plab yoshlarimiz o'qish kerak emas, oliy ma'lumot ham kerak emas, bugungi kunda mashhur bo'lgan kasblarni o'rganish kerak degan narsaga sizdan shu javob bo'la oladi. Mana qarang-da, xo'p, oliy ma'lumotli hozir kunda trend bo'layotgan kasblar o'rganish kerak deydigan odam va o'qiydi-ku. O'qish deganda bitta narsa-da, o'qish deganda сразу ochib, masalan, qaysidir yozuvchini asarini o'qish uchun bilmaydi-da. O'sha trenddagi IT'ni o'rganish uchun izlanadimi odam? Internet kitob o'qimasa internetda o'qiydimi? Bo'ldi, shu ham o'qish. Zamon bo'ldi, isloq bo'lyapti, yangilanyapti hamma narsa. Masalan, 20 yil oldin siz knopkali telefon ishlatgansiz. Bo'ldi, hozir ekranli, sensorli telefon ishlatyapsiz. Bu ikkalasi bitta vazifa bajaradi. Faqat zamonga qarab rivojlanadi. Bu degani ana boyagi gapim, giyotini gapida, yana mana odamlar o'qish kerak emas desa, noto'g'ri tushunib oladi. Ya'ni o'zini komfortiga moslab oladi. To'ppa-to'g'ri. O'qish kerak. Odamlar o'zi kerak bo'lgan narsa. Ya'ni masalan, bu aytmoqchi bo'lgan narsa, ya'ni kutubxonaga borib o'qish tushunilmaydi-da, internetda o'qiyapsanmi, bilim olyapsan, qaysidir bir mutaxassisni, chet davlat qaysidir mutaxassisni, aynan IT sohasi bo'yicha qaysidir yangi maqolasi chiqdi, yangi nimasi, uni o'qiyapsan, ilm bo'ldi. Uni sen o'zingni top etib o'tirib IT-chi bo'laman deya olmaydi-ku hech kim. Masalan, bu ham faqat aytdim, to'g'ri tushunish kerak-da u narsani. Bo'ldi, shu u ham aslida ilm. Men 100% masalan o'zim farzandlarimga ham, yaqinlarimga ham hammaga aytaman, o'qish abzatilni kerak. Mayli u bitta mutaxassis bo'lish uchun emas, yaxshi oila parvar inson bo'lish uchun, ota-onani izzat hurmat qilish uchun, ayolga vafodor bo'lish uchun, farzandlarga yaxshi tarbiya berish uchun o'qish kerak. Bo'ldi. Mayli u kasb pul topish ikkinchi masala.
shuni o'zi uchun ham o'qish kerak, ziyoli odam bo'lish. Ilm masalan, dinimizni ham o'rganish uchun o'qish kerak. Bo'ldi. Uni usiz bo'lmaydi. Sizni ijoddan nima to'xtatib qolishi mumkin? Faoliyatdan. Endi chunki siz ommadagi eng topdagi darajadagi odamsiz. Endi bu narsa ko'p kuch talab qiladi aslida. Chunki stabilni qo'yib borish kerak har 2 kunda. Bu ham xuddi sportchilarga o'xshab, sportchilar ham bir oy shug'ullanmasa formada bo'lmay qoladi. Hozir aktiv bo'lsa profilim masalan, bir oy ishlamasam bunaqa aktiv bo'lmaydi. Ya'ni bu regularni qo'yilish kerak bo'lgan narsa. Bu narsa ko'p kuch talab qiladi. Masalan, qanaqadir muammolarim bo'lsa surishimga to'g'ri keladi shu uchun chunki qilishim kerak kontent. Qilib borishim. Buni bilmayman endi. Avvalo jonim sog'bizsa, sog'salomat bo'lsak davom etaveradi bu narsa. Meni bir narsa to'xtatadi deya olmayman. Sog'lomda muammo bo'lmasa yo bir kim qarshilik qilishi mumkin masalan? Ko'z tegmasin, yurtimiz tinch. Masalan, yaxshi narsa qilsak, davlatimiz har doim qo'llab-quvvatlaydi. Hech narsa men ko'rmayman. Endi negativlar o'zi menda kam. Faoliyatda odatda odamlarni yoki gap so'zi to'xtatib qoladi yoki tushum kamligi to'xtatib qoladi. Mana qarang, o'zi menda lekin natijani yo'qlik. Negativ o'zi kam o'zi. Lekin negativga men ikki xil munosabat bildiraman. Mana nastrin ham zo'r bo'ladi-ku. Nastrin ham zo'r bo'lsa kulib qo'yaman, bo'ldi. O'zi negativlikka e'tibor bermayman. Nastrin ham zo'r bo'lsa, agar nastrin ham yomon bo'lsa, yozaman, lichkasiga ham yozaman, adresini yozaman. Necha marta mana shu kungacha necha marta negativlar bilan yozishib, darish bo'lishib ketgan bo'lsam, oxirida uzr so'ragan. Negativlar 99% nohaq yozadi. Bo'lishi mumkin, haqlari bo'lishi mumkin, vopros yo'q. Haqlari bo'yi aytgan narsam. Olaman, screen qilaman, jo'nataman. Masalan, o'sha reklamadatelga yo boshqaga, unga o'zimga, lichnostimga bo'lsa o'ylayman, rostdan ham deyman. Masalan, mana nima qilishim kerak, to'g'ri aytyapti deyman. Lekin masalan, tuppa yozilgan negativlar bo'ladi-ku. Tavakkal o'tiradi, ko'pchilik yozsam, aka siz yozasizmi, shunaqa deb yozsam yozar ekansiz-da, hamma ular maqsad bitta siz javob yozishingiz bo'ldi. O'sha uchun men ko'p asabim ketqizmayman, no negativlar va ta'sir qiladi. Fan klublarga o'xshar ekanda ular ham o'sha odamni e'tiborini jalb qilish uchun negativ yozar ekan. Ba'zilarda, ba'zilar. Bu men uchun bir yangilik bo'ldi. Ha, yozadi opa, yozadi. O'zini e'tiborini qaratish uchun o'sha insonni. Endi aytasiz, shunaqa desam yozadi deydi-da endi. Shunaqa desam, endi hammasiga yozmayman, lekin bo'ladi-ku shunaqa. Masalan, men emotsionalni odamman. Aytdim-ku, jon kuydiraman sizlarga. Meni nastroyimni tushirish juda oson. Men tez nastroyimni tushadi. Nastroyim tushgan paytda menga ta'sir qilishi mumkin. Atak qolgan paytda millionta negativ bo'lmaydi. Men bilaman, to'shda to'g'ri narsa har tomonlama, chunki meni oilam ko'radi. Ota-onam bitta neto narsa qilsam, dadam sraz aytadi menga, "Mana buning g'alati bo'libdi-yu" deydi. Dadangiz ham kuzatib boradi. Ha, dadam meni birinchi muxlisim. Dadam birinchi muxlisim. Amining zo'r chiqibdi. Mana bunday qilibdi. "Yo, zo'r chiqibdi, nima uchun yaxshi ketmadi bu?" deb fonli tahlil qilib beradi menga dadam. Aytmoqchi bo'lgan narsam nima? Bo'ldi, shu senzuralardan o'tdi, men qolganidan qo'rqmayman. Ya'ni qolgan bildirilgan negativlar men uchun hech narsa emas. Ular prosta qalamiz bo'lishi mumkin yoki qiziqib yo bekoch ko'p yosh bolalar bo'ladi. Yosh 14-15 yoshli bola qiziqib yozadi. Bizga ham masalan 14-15 yoshda Belanga telefon qilardik, qaysidir kompaniyaga operatorga telefon deb o'chirardik. Ulardan shunaqa etap hozir. Buni normal qabul qilish kerak, ba'bir, lekin ta'sir qiladi. Masalan, menga ta'sir qiladi. Emotsional odamman-da men, chunki masalan ijodkor odam hammasi emotsional bo'ladi. Sovuqqon odamlar bo'lsa, sovuqqon odamlar bo'lsa menchalik bo'lmasligi mumkin, lekin men emotsional dilimga yaqin olaman. Hozirgi kunda aytaylik, yoshlarimizni ko'plari bu ishim o'xshamasa xorijga ketaman-da, ja bo'lsa xorijda ishlayman-da, ja bo'lsa xorijda zo'rda deb uch vaziyatlari bordi. Siz o'sha qozonda qaynagan aynan migrantlikni boshidan kechirgan, issiq sovug'ini his qilgan odam sifatida o'zingizni tajribalaringiz bilan o'rtoqlashing. Aslida hamma joyda bir. Mana men o'zim ham 8 yildan oshiq xorijda o'qiganman. To'g'ri, men davlat grant asosida o'zimni ilmim bilan yaxshi joylarda ishlaganman, lekin shunday bo'lsa ham har bitta joyni tosh tarozisi bordi. Va hozirgi kunda men eng maza qilib ijod qiladigan, maza qilib ishlaydigan joyim baribir O'zbekiston, baribir vatanim. Ming o'sha davlatlar zo'r sharoit bergan taqdiringizda ham. Endi mana qarasizda, opa, oson ish yo'q. Oson ish yo'q. Hech qayerda osonana aytdingiz, osonlikcha pul topaman. Mayli kimdir o'ylashi mumkin, o'sha o'ylayotgan odamlarga mendan yosh bo'lishi mumkin, katta bo'lishi mumkin. Bitta narsa aytaman. Oson rezultatga chiqib bo'lmaydi. Hech qaysi soha, hech qaysi na sport, na san'at, na
ilm hech qaysida. Bir. Ikkinchisi. Xorijga ketishdan oldin qanaqa bo'lgan anaqa nazaringiz kelganda? Men xorijga ketganman, men o'tgan intervyuda aytganman, men maqsadim bitta bo'lgan. Pul ishlab kelaman abituriyentlikka. Bo'ldi. Maqsadim vaqtinchalik bo'lgan u yerda ishlash. Vaqtinchalik bo'ldi. Men qaysidir hayotimni etapiga o'tishim uchun menga pul kerak bo'lgan, ya'ni menga tezroq va qisqa muddat ichida o'sha pulni ishlash imkoniyatini beradigan joy bo'lganligicha ketganman. U yerda meni hech kim o'ynatib pul bermagan. Men mamlarimni yara toshib, masalan, ertalab to'rda boraman, zilim bog'layman, qo'llarim yirtilib ketgan. Zilim itta bog'layman, narini qilib ip bo'ladi, yuqa. Undan chiqaman, to'rda baliq akvariumga suv tashiyman, bunaqa korzinkalar aravacha bo'ladi, o'shanaqa aravachaga bak qo'yamanda. Necha yil davom etgan? 2 yil, 2 yil. U qish sovuq, Rossiyan sovug'ini bilasiz. U yo'q, ahamiyati yo'q u narsa. Suvini bo'shataman, yuvaman baliq tozalab polni ichi anaqa atxotlarni tashlagan joyni yuvaman mamnaqa. O'shanda mikrob bo'lib yuzlarim yara bo'lib ketgan, ko'zlarimdan yara chiqib ketgan. Demoqchiman, u yerda o'ynat pul bermaydi. Baribir mehnatda, o'sha men endi masalan chet elda ishlaydigan odamlarni hech qachon yomon demayman. Masalan, men shu etapda o'tganman, lekin harakat qilsa, mana yurtimizda ham bo'lsa bo'ladi. Masalan, men bu oyman bir balon qoyil qildim deya olmayman. Lekin Xudoga shukr, kiyishga kiyimim bor. Qornim to'q, ota-onam qorni to'q, oilam qorni to'q. Yurtimizga sizga shukr qilish. Demoqchiman, meni hech kimim, masalan, bitta odam bo'lmagan, menda shunaqa imkoniyati bor odamlar bo'lgan. Masalan, chiqib kelgunimcha. Lekin bitta odam ma'mini ye, ma'mini qidmagan menga. Avvalo Alloh harakat qilingan chiqqanman-da hozirgi etapga, masalan, hozirgi etapni men zo'r deb maqtanmayman. Lekin men siz meni chaqirdingiz, demak, qaysidir darajadaman. Shu darajaga chiste mehnat bilan kelinganda hech kim meni bir paddishga qiladigan odam yordam berganlar ko'p bo'lgan. Ya'ni lekin nolda mana kelgansan, bo'ladi-ku shunaqa, men pul topib biznes qil, men bu joyda ishla deydigan odamlar bo'ladi-ku ba'zilarda. Menda bo'lmagan unaqa odam. Meni ota-onam juda oddiy odamlar. Instagram ko'rsangiz, men qo'yaman ba'zida nimadir sovg'a qilsam. Uyim ham oddiy, masalan, hozir remont qilyapman uyoni. O'zbekistonni farishtali keksalar aslida. Shunaqa. Va o'ylaymanki, hattoki buyuklar ham oddiy insonlar. Insonlarni oddiy bir toifaga ajratishimiz, men o'ylaymanki, bu to'g'ri emas. Chunki hammamiz oddiymiz, keladigan joyimiz bir, ketadigan joyimiz bir. Masalan, ba'zilar uyaladi-ku, men ayam dadam aytadi-da ba'zida, buni qo'yma, oddiy-ku deydi. Masalan, qarang, siz meni kuzatuvchimisiz. Meni ota-onam soddaligidan yoki men qishloqda tug'ilganimda yoki oddiy oiladanligimni ko'rib, siz meni apsitsa qilsangiz, meni kuzatmasangiz, men roziman. Siz tushunyapsizmi? Nimaga? Demak, siz odamni ijtimoiy kelib chiqishi bilan baholaysiz. Meni prinsiplarim boshqacha. Men odamni odamligini qadrlayman. Bo'ldi, u kim bo'lsa, men bilaman, ishonaman shu narsaga. Bugun arava surayotgan odam ertaga 1 yildan keyin zo'r boy bo'lishi mumkin. Zo'r tadbirkor bo'lishi mumkin. Masalan, bugun masalan bir xonali uyda yashayotgan odam it dang'illama qasrda yashashi mumkin. Undan keyin nima deysiz o'zim? Rizq Allohdan hech kimning qo'lida emas. O'shuning uchun odam odamligi, men ayam bilan dadamga ham aytamanda, mayli deyman, men vabshe uyalmayman. 1 gram uyalmayman. Masalan, yaqinda dadamga mashina sovg'a qildim. Ko'pchilik yozibdi-da, ko'chang asfalt emas. Asfalt emas, qilamiz asfalt. Nima endi shuni uyalishim kerakmi? Yoki masalan, otam, onam oddiy odam bo'lsa, nimaga uyalishim kerak? O'sha oddiy odamlar meni katta qilgan. O'sha oddiy odamlar, masalan, uyimizda bir dona olma bo'lsa, o'shani menga yedirib o'zlari yemagan. Nimaga endi men uyalishim kerak bundan? Men ishon uveriman, bizga ko'ra lyubi odam xoh u qay darajada bu ketgan bo'lsa ham, o'sha hayotida qaysidir etapda bo'lgan unda ham shu qiyinchilik. Nimaga o'sha qiyinchilikdan u uyalish kerak? Uyalish kerakmi? Nabor g'urur bilan esa men hamma joyga borsam aytaman, abituriyentlikda bundan qiynalganman, Rossiyada ishlaganman. U maqtanish uchun, men uchun gordost bermaydi bu narsa. Masalan, meni o'tirib olib shishkaga o'xshab, zo'rda, bunaqa uncha pul topaman desam bo'ladi. Yo'q, nimaga? Hozir hayotini men bosib o'tgan etapimdagi bo'lgan insonlar bo'lishi mumkin. Ya'ni ularning hayoti hozir shu etapda. Ular ko'rsin-da, demak, vremenni bo'ldi, o'tishim kerak, xudo xolasi, ya'ni zo'r budishi kutyapti meni degan o'ziga xulosa chiqarsin deyman-da. Ya'ni inson hayotdagi har qanday narsa o'tadi. Yaxshi kun ham, yomon kun ham o'tadi. Vremenni o'ylaydigan siz qilib qoladi depressiya, o'zim ham ko'p tushaman-da depressiyaga. Nimaga tushasiz? Nima tushirasiz siz depressiyaga? Men ijodkor odam o'zi doim depressiyada bo'ladi. Men nima depressiyaga tushaman? Meni
oilamda, yaqinlarimda muammo bo'lsa men qattiq siqilib qolaman. Ya'ni masalan bir qo'pol qilib tushuntirsam, bitta muammo bor, kimnidir oilasida, yaqinimda oilasida, u 5 kilo yuk ko'tarsa, o'sha muammo men 10 kilo ko'tarib yuboraman. Ya'ni undan ko'p pirijvat qilib yuboraman. Shunaqa narsalar meni tushiradi deb aytsam, ha, juda. Keyin o'ylaymanda, bo'ldi, o'ylayman, xulosa qilaman, nima kunlar o'tmadi-da, nima kunlar o'tdi, bo'ldi aytaman, bu vremenni bo'ldi, o'tadi. Naborot, men shu etapda qo'shimcha nimadir yo'qotmasligim kerak-da, masalan, nimadir muammo bo'ldi, stressdaman. Muammo qaysidir vaqtda tuzalyapti, lekin o'sha stress vaqtida men qanaqadir kasal orttirdim. Bo'ldi, u o'zi menga qo'shimcha bo'ladi. Uni masalan qo'shimcha anaqa muammo bo'ladi-da, endi yo'q, naborot, bu yerda nima qilish kerak? Sinovli dunyo. Hamma boshiga sinov keladi. O'tirish kerak, o'ylash kerak, nima yechim bo'ladi. Ba'zi narsalar vaqt davolaydi-da. Masalan, shunaqa meni muammo anaqalarim bor, armon deydimi, shunaqa stressga ko'p tushirgan narsalar bor, vaqt davolayapti-da u narsalar. Endi demoqchi bo'lgan narsam nima? O'tirish kerak, mayli uni birinchi zarba qiyin bo'ladi. Birinchi ana eshitgan kun qiyin bo'ladi. Bir kun mayli o'tirib dam olsin. Bo'ldi. Ertadan boshlab sekin harakat qilib ketaverish, o'tib ketadi. Hamma narsa o'tib, odam jon sog' bo'lsa bo'ldi. O'tib ketadi. Shu shunaqa anaqa bilan yashayman-da hozir oxirgi 1 yilda, ha, oxirgi 1 yilda. Chunki o'zim mana shu 2020 kakras uy olish arafasi uy oldim. Olganimdagi shunaqa moment bo'ldi, menda hayotimda shunaqa etap 5 kun uyda qoldim. 5 kun hech hayotni esimdan chiqmaydi. 5 kun uyda qoldim. Meni o'rtoqlarim, yaqinlarim juda ko'pda. Juda ko'p, lekin endi hammani o'zining muammosi, o'zining tashvishi bor-ku. Shunaqa bo'lib qoldim, shu 5 kun uyda o'zim qoldim. Ayolim ham uyga ketgan edi, Samarqandga. Yolg'iz qoldim-da, men bilan hech kimda ishi bo'lmayapti. Ya'ni hol men vaholanga qancha jonim kuydirganman oilamga, masalan, bor. O'ylayapman, demak hayot shunaqa. Men hech kimdan xafa emasman. Просто Alloh tushuntirib qo'yibdi menga hayotni. Yana ham tushuntirib qo'y, yo'q, unaqa qilma. Tushyapman 5 kun hech narsa qilmayapman. Hech narsa, absolyutno. Faqat o'ylayman. Faqat butun hayotimni nima qilyapman, nima yashayapman, men nima beraman ertaga, nima qoldiraman odamlarga-da. Undan keyin kontentlarim ham o'zgarganda. Nima o'zi, nima maqsadim? Xo'p, buni qilmasam nima bo'ladi, deyapman-da. Rizqim baribir topaveraman. Demak, shunaqa ekan, to'g'ri qilishim kerak bu narsani. Ya'ni, masalan, pul uchun qilib qo'yishim kerak emas-da, faqat pul uchun. Ertaga masalan, ertaga 40 yil, 50 yil o'tsa, umrim uzoq bo'lsin. Shunaqa yoshda yashasam, uyalmasligimga gordus bilan turishim kerak-da, shunaqa narsa qilganman, odamlarga shunaqa foydam tekkan, debdi. Shularni o'ylab olganman, o'sha kun menga yaxshi dars bo'ldi. Ya'ni bu ungacha ham darslar ko'p bo'lgan, lekin aynan shu qarorga kelishimga hamma narsa o'tkinchi ani siqilma, garoch, o'zimga o'zim siqilma deyishimga o'sha kun sabab bo'ldi. Bilasizmi, Obidjon, sizni yana bir boshqacha rakursda, umuman boshqacha insoniylik olamida kashf qildim-da. Sizdan mana shu intervyudan keyin juda ham ko'plab blogerlarimiz dars olsa bo'lar ekan. Nimaga? Bugun pul topish uchun to'g'ri, pul topish kerak. Ehtiyojlarimizni ta'minlaydi, komfortimizni belgilab beradi. Lekin hamma baloga o'zini urayotgan, hamma narsani ko'rsatayotgan, o'zida yo'q narsalarni ko'rsatayotgan qatlamlar ko'payib ketdi. Mana bitta jihatingizni juda ham hurmat qildim. Afsuski, inson o'zini o'zligidan va o'zini negizidan hech qachon uyalishi kerak emas. Chunki u tomir, u daraxt, o'sha tomir orqali ko'karadi-da. Ota-onangizni ko'rsatishlaringiz yoki nima qilibdi qishlog'imda asfalt bo'lmasa deyishlaringiz, bilasizmi, boshqa tarafdan ko'rsa, hozir odamlar bizni qishlog'imizda asfalt yo'q-da, nima qilaman degan negativ fikrni yo'qligini o'zi balki o'sha tarafdan ham sizga bejizga nazar tashlanmagandir deb o'ylayapman-da. Yo'q, masalan, opa, menda bitta narsa bor-da, masalan, sizni yolg'on. Nimaga shunaqa kontentlar qilmaysiz? Endi sekin-sekinda, sekin-sekin qilamiz. Bitta narsa-da, opa, qarang. Men o'zimni chiroyli ko'rsatib, mana bunaqa, men bunaqa odamman deb o'zimni yolg'on ko'rsatib, shunikidan yolg'on auditoriya yiqqanim, u baribir menga yuqmaydi ertaga. U auditoriyada menga manfaat bo'lmaydi. Shuning undan ko'ra, menda masalan, masalan, 10 ta avtor bo'lmasa, bir dona avtor, 100 ta bo'lmasa, 10 ta odam bo'lsa,
o'zimga o'xshagan, samimiy, hammasini boricha gapiradigan, hammamiz odammiz-ku, baribir. Hammamiz masalan xato qilamiz-da, masalan, oddiy. Men mana shunaqa odamlarni yaxshi ko'raman. Oddiy, samimiy, kak yest, gapiradigan, qiladigan shunaqa odamlarni hurmat. I men ifkom siz hech kimni u yomon, bu mamnaqa demayman. Hammaning o'zini hayoti bor, o'xshash. Masalan, istalgan bitta yomon ish qilib yurgan odam shuni olib kelib o'tirsang, yomon ish qilyapsan, desiz, uning ham ichida haqiqati bor-da. U ham sizga gapirib ketadi. Yo, mana bunaqada, sen bilmaysan-da, mana bunaqa. O'sha uchun men hech kimni yaxshi, hech kimni yomon demayman. Shunchaki meni prinsipim shunaqa, men qanday bo'lsa shunday ko'rsatish xohlayman. Shunaqa. Kontentlaringiz mavzulari qachon o'zgaradi? Endi qachon mana shu o'zi haqiqiy ichi, ongi, dunyo qarashi keng bo'lgan obid qiyofasiga o'tasiz. Siz hozir aktyor qiyofasidasiz kontentlaringizda. Men shu narsani his qildim. Siz aslida ichingiz, dunyo qarashingiz, rivojlanganligingiz, olamga bo'lgan nigohingiz umuman boshqacha. Lekin siz taqdim qilayotgan kontentlar boshqacha. Endi qarangda, odamlar mana talab bor, taklif bor deydi-ku. Masalan, men qilaverishim mumkin, menga juda oson bo'ladi o'tirib olib, stolda bitta kameram qo'yib, xuddi qilmoqchi bo'lgan ideyalarimni gapirib bersam bo'ladi-yu, mana bu to'g'ri, mana bu noto'g'ri deb. Odamlarga u narsa kerak emas. Qiziq emas, masalan, ko'pchilik sizdan kulmang desam. Yo'q, kerak emas degani qanday? U kontentga bog'liq, o'sha auditoriya, maqsadli auditoriya. Yo'q, noto'g'ri gapirdim. Kerak emas demoqchi emasman. Odamlar unaqa kontentni ko'rishga vaqtni sarflagisi kelmaydi. Mana qilsam to'g'ri bo'ladi. Ya'ni 1.5 soatlik intervyularni 1.5-2 million odamlar ko'radi-ku, to'g'ri 35. Menikini 10 million odam ko'radi. 10 million odam ko'radi. Endi buni mana yana aytaman, yuqoridagi gap, opa, ikkalasining maqsadi bir-ku, baribir. Bir xil vazifani bajarayapti-ku. Aynan sizni o'tirib gapiring demoqchi emasman. Ya'ni mana shu o'zingizning qalbingizda bor o'sha migrantlar bo'yicha masalalarni, hayotni ko'rgansiz, o'sha qozonni ichida qaynagansiz. Qay darajada begona yurtda begona bo'lib yashash oson emasligini ko'rsatadigan vaynlar olish mumkin-ku? Yo, olaman, mana yaqinda taklif tushgan menga, Moskvaga boraman, o'shanda olmoqchiman o'zi. Lekin tubdan yo'nalishimni qachondir o'zgartirarman. Hozir ehtiyoj yo'q. Siz o'zi komik aktyorsiz. Endi meni ishim shu, professional aktyor sifatida bilishadi. Men sizni qanaqadir tadbirkor sifatida kashf qildim. Endi Viner, blogger deb atashsa, qanday qabul qilasiz? Men atursin, nima deb atasam? Men unaqa odam emasman, men bunaqa deb atasam. Qanday ko'rayotganmiz shunday atasin. Bo'ldi. Men bilaman-ku, men qanaqa insonligim. U kimdir meni nimadir deb atasa, men shu bo'lib qolmayman-ku, masalan. Bo'ldi, nima kimga qanaqa udobniy bo'lsa, shunaqa atasin. Men faqat xursand bo'laman undan, bo'ldi. Men uchun bu jiddiy bir ahamiyat kasb etdi, bir xilla bo'ladiki, blogger yo'q, blogger deyman, aktyor degan deydi-ku. Albatta. Ha, bu ish, bu shunchaki bitta ish, bir xillar bor-da. Masalan, ba'zi o'zim yaqinlarimda ham shunaqa narsa kuzataman-da. Ya'ni qanday bo'ladi, masalan, qo'lingizdan kelgancha yordam berasiz, nimadir qilasiz. Bu bitta men emas, endi umuman insoniyat o'zi shunaqa. Qaysidir etapga chiqqandan keyin o'zi xuddi o'zi birdan bo'lib qoldi. Masalan, men hech qachon unutmayman, meni hozirgi etapga chiqishimga Jahongir Xo'jayev 95% sababchi. Masalan, 5% o'zim mehnatim bo'lsa, 95% shu bola sabab. Men uyda ham yashaganman-da u bolani. Hozirgacha menga qo'lidan kelgancha yordam beradi, shu kungacha yordam bergan. Masalan, men hech qachon unutmayman u narsani-da. I unutish xayolimga sig'maydi ham. Men vijdonim uni qabul qilmaydi. Endi nima bu gapni gapiryapman? Mana bu narsani hozir ish deb hayotini bog'lagan odamlar bo'lishi mumkin-da. Men bu narsani ish deb qabul qilaman. Bugun siz zo'rsiz, ertaga boshqasi zo'r. Bu ish. Har bitta odam o'zining davri bor. Bu shunchaki ish. Bu bilan odamgarchilikni bundan ustun qivorish kerak emas. Sen qanday eding 5 yil oldin, 10 yil oldin? Qanaqa eding? Shu seni iskrinisi, haqiqiy sen o'shasan. Hozirgi o'zi sen maska, sen bu seni o'zgartirib qo'yyapti. Yo'q, bu временно, seni trillion odam ko'rsatyapti-da, masalan. Men masalan o'zimda harakat qilaman. Qayerdadir, masalan, bunaqa odamlar ko'rsam ham o'zimga xulosa qilaman. Demak, men unaqa bo'lmasligim kerak. Auditoriyangizni analiz qilasizmi? Ha, qilaman, analiz qilaman. Menda asosan auditoriya men ko'proq qatlamda mana pul, nimadir pul to'lab xarid qila olish imkoniyatiga ega bo'lgan auditoriya uchun ishlayman men ko'proq. Nima uchun?
Çünkü haklıyımız mühimi tırıkçılık şundan. Yani şundan aile tebratamız reklamadatıyla görüşe kızık. Yani ne kadar mahsulat, ne kadar kampanya, ne kadar joy olsa menge mesela bir sum verse reklamaya, men unga reklamaya vergenimde ki bir sum pul işleş gerek. Kanişne, yakşı narsa biz. Odamlarga mı narsa kızık? Mesela men hazır Samarkand'da uyumda remont kılıp yapman. Qaysidir mahsulot kerak bo'lsa, men internetda qidiraman-da o'sha narsani. Qayerdan topsam ekan debdi. Men shuna qidirib yurgan odamlarga o'shani topib beraman. Ham topib beraman, ham bu odam kompaniya manfaatli, ham qidirayotgan meni podpiskim, yaxshi narsa reklama qilsam, arzon narsa reklama qilsam, manfaatli-ku unga. U qidirardi, aldanib qolishi mumkin. Masalan, o'rtada men turibman, boyagi ishonch, meva menga xizmat qiladi. Ya'ni ha, bu bola deydi, aldamaydi deydi. Men ham o'sha narsaga boyagi mas'uliyatga kelamiz dedi. Mas'uliyat meni majbur qiladi bu odamni ishonchini poymol qilmaslik. Endi buyay parvardigor. Bu bilan men idealni ishlayman demayman. Lekin ichimda harakat qilaman, harakat qilaman, shubu hammaga yaxshi bo'lsin. Menga ham, unga ham, bunga ham yaxshi. Masalan, men pulini oldim, u odam norozi bo'lib ketishidan xolamayman men. Shu bolalarim ham biladi, oldimda reklama olsam, boshqa narsalarimga ham zo'r harakat qilaman. Lekin reklamaga yana ham kuchli harakat qilaman. Nega aynan qishloqdagi bola usulini, obrazini jonlantirishni tanladingiz? Endi qarang, men shu kungacha ko'p narsa qilganman. Ko'p narsa qilganman. Ya'ni o'zingizni sinab borgansiz. Ko'p narsa qilganman. Lekin har birta obrazda o'ziga tushadigan odami bor. Ya'ni odami bor, qabul qilishi bor. Masalan, Alisher Fayz kulib turadi. Kulib turib qo'shiq aytadi. U obraz shu odamga tushadi. Alisher Fayz deganda kulib turgan bitta odam keladi-da, g'odalanadi. A menda ham shu narsa odamlarga yoqdi. Bunaqa meni shu etapda men bilsangiz chiroyli kiyinamanda, qishloqda sharoitlari haqida hazil qilaman. Lekin ko'rinishim chiroyli. Men shunaqa aralashtirganmanki, odam faqat qishloqni ko'rib zerikmaydi ham. Afsuski, bizni qishloq deganda ko'p ijodkorlarimiz qishloqdagilarni juda bir kunlik holatda ko'rsatib qo'ygan holatlar bo'ldi-da filmlarimizda, kinolarimizda. Qishloqdan keldi degani bu albatta o'sha katta bir kiyimda, qanaqadir bir bozorning paketi, aslida qishloqlarimiz unday emas-ku. Misol uchun yoki qishloqqa odam degani unaqa holatdagi odam degani emas. Men afsuski bizni filmlarimiz, bizni baribir biz ba'zi bir shaharlik bo'lib qolgan ijodkorlarimiz insonlarni ongiga bu narsani singdirishni boshladi. Endi mana narsada opa bu boyagi gapingizga qadalar. Qarang, hammasi bir-biriga bog'liq. O'qimaganda ular, tushunasizmi? O'qimagan. O'qisa, mana qarang. Juda, masalan, juda ko'p mashhurlar, juda katta-katta lavozimda ishlagan odamlar juda katta qismi qishloqda. Albatta. Juda katta qismi qishloqda. U hech kim masalan gapira olmaydi. Men nima qilaman? Qishloqda o'ziga yarasha boshqacha bir beg'iborligi bor. Albatta. Beg'ibor sonda ularni er-xotin urushishi ham bir boshqacha beg'ibor. Masalan, bitta shunaqa videoyim bor, 15 million odam ko'rdi. Yani, ketaman deydi-da, 2 kundan keyin o'zi kelib oladi. Da, masalan, u qishloqda shunaqa bir beg'ibor, shunaqa tushuntirib bo'lmaydigan bir tonki anaqalari bor-da, jihatlari bor. O'sha narsalarni olib chiqaman, odamlar ko'rib mazza qiladi. Shirin bir-biriga, shirin muhabbat. Sinfdosh degan shunaqa narsam bor, sinfdosh er-xotin. Ba'zida o'ylaydi, bu nima o'rgatyapsa. Men odamlarga hech bo'lmasa o'rgatmoqchi emasman. Как есть ko'rsataman. Yomon bo'lsa, demak, unaqa qilish kerak emas. Senga xunuk ko'rinayotgan bo'lsa, unaqa qilish kerak emas. Lekin sinfdoshda sinfdoshga uylanganing degan rubrikam bor-da, 10 ta qism chiqardim. Yana chiqaveradi, xohlasa olasan. O'shani sensirab gapiradi-da erini ba'zida. Chunki ular sinfdosh bo'lgan-ku, ularga oddiy hol bo'lgan. Lekin ularni o'rtasida juda kuchli muhabbat bor-da, samimiy. Endi muhabbat degan abzatni siz akajon deb qancha aldab ketayotgan odamlar bor. Voy, siz meni jigarimsiz deb aldab ketayotgan qancha odamlar bor. Lekin sensirab gapirib qancha qiyomatli do'stlar bor-da, masalan, u yana aytaman, unaqa milichopkalar odamgarchilikni hal qilmaydi-da o'zi aslida. Haqiqatdan. Shukurki, oxirgi paytlarda bizda tabaqalanish, qanaqa nima deydi, ajratish yoki viloyatlik yoki toshkentlik degan terminlar nima deydi, umumiy so'zlarimizdan chiqib ketyapti va albatta bu ham odilona siyosatni borayotganidan deb o'ylayman. Oldingiga qaraganda bemalol aytvorisha olmaydi-da. Bu haqiqatda ko'ngilga tegadigan ko'p vaziyatlar bo'ladi. Bitta narsa-da, endi hammamiz bitta yurt farzandlarimizda biz O'zbekiston nomini himoya qiladigan insonlarmiz. Endi biz ham masalan kiyimlarda, men masalan
narsalar ba'zi narsalarim retro kiyimda qilaman. Nima uchun? Vasvominani beray deyman. U uchun kimnidir kamsitishdan emas. Masalan, obrazni, ya, tomosha, odam mazza qilsin. O'sha davr odamlariga kayfiyat. Ham mana kadrlarni ko'rib mazza qilsin, ham muzikalarni eshitib mazza qilsin, kiyimlarni eshitib mazza ko'rib mazza qilsin da u yangi avlod ham shunaqa bo'lgan ekan degan tasavvurni yo'q. Qidirib yuraman-da o narsalar, qidirib yuraman. Bu ham endi o'zini ustida ishlash deyilsa kerak-da, mana bir xil kiyimda chiqib qilaversam zerkatdi odam. Zamonaviy ko'rinishdagi, lekin o'sha qishloq shevada gapiradigan odamni birlashtirgansiz. O'sha tomoni menimcha odamlarga yoqdi, o'sha uchun shu anaqada davom etilyapti. Shu blogingizdagi kontentlar uchishni boshladi. Ha, shunaqa. Uchyapti. Shunaqa. Har bitta narsani o'zini yashash davri bordi va bu narsani o'sha muallif sifatida o'sha jarayonni mana bu ham bir qandaydir ma'noda farzandda uni taqdirini ham inson ko'p hollarda biladi. Siz mana shu jarayonni qaydir qanchalik yashaydi deb o'ylaysiz? Endi buni vaqt ko'rsatadi. Buni hech kim ayta olmaydi. Buni hech kim ayta olmaydi. Aynan ijodkor bu unday bo'ladi. Buni bunaqa bo'lishini bilganman, shu yaxshi narsa bo'ladi. Bilganman, lekin bu darajada bo'ladi deb o'ylamaganman. Men kutgandan yaxshiroq natija berdi. Lekin hozir ham idealarim ko'p meni. Xudoga shukr, idealarim ko'p. Endi avvalo-oxirda birinchi o'rinda Alloh nazaridan, xalqning nazaridan qolmaylik. Xalqning nazaridan qolsangiz agar, ya'ni rizqingiz shunaqa bo'lsa, siz Michael Jacksonni olib kelib o'ynatsangiz ham bo'lmaydi-da. Ya'ni bir allambalo narsa qilsangiz ham bo'lmaydi. Avvalo rizq, avvalo nima deydi, nazardan qolmaylik. Birinchi o'chiqda. Allohning nazari. Ha, agar nazardan qolmasangiz, Xudo xohlasa, oddiy narsa qilasiz ham ketaveradi. Yana bitta savol, sizni hamkoringiz ham aynan ko'rinish jihatdan o'zbek larga mana bizda o'zbeklar qanday qirmizi yuzli bo'lashadi-ku, bug'doyli rangli. Endi sizni hamkoringizni bir rus qiz deb o'ylaydi, deb birinchi ko'rgan odam. U hayotda shunaqa juda zamonaviy qiz o'zi, rus institutni ham rus patokni bitirgan. O'zbekmi millati? Ha, millati o'zbek, millati o'zbek. Qayerdan topdingiz bunday tipajni? Professional aktrisa. Men o'zi aytdim-ku, oxirgi paytda o'sha o'zimga fokus qaratishni boshladim, dedim-ku. Undan keyin hamma narsani noldan qarab chiqdim. Partnyorlarim, ishlaydigan odamlar, menga yordam beradigan odamlar, iloji boricha harakat qildim, chunki men bilan fikrlari hamohang bo'ladigan insonlarni topishga. Ya'ni insonlar ko'p bo'lishi mumkin. Maqsadlar har xil bo'lishi mumkin. Maqsadlar har xil bo'lsa, siz bitta yo'lda harakat qila olmaysiz. Ya'ni maqsadlari ham bir xil bo'lishi kerak. Men shunaqa odamlarni topishga harakat qildim. Bu qiz aktrisa, o'zi asl dunyoqarashi juda evropeyskiy deydi-ku, anaqa rus anaqani bitirgan institutni, lekin men ko'rdim, shu bu chiroyli o'zbek personaj, o'zbek ayolni hozir yo'qolib ketayotgan mana bunaqa personajni ko'rdim i shunaqa narsa qilaman, odamlarga yoqyapti hozircha shunaqa. Endi qaysidir etap bo'lsa, o'zgartirishimiz kerak bo'lsa, o'zgartiraveramiz, bu problemasi yo'q. Vaqtga qarab ishlaymiz. Yana bitta tabiiy savol tug'iladi. Siz hamkorlikda ishlagan va hamkorlikda rivojlangan, o'zingizni hamkorlik asosida ommaga ko'rsatgan insonsiz, ijodkorsiz va tadbirkorsiz, to'g'rimi? Aytingchi, hamkorlikda ham ishladingiz. Hozir alohida ham faoliyatni olib boryapsiz-da, qaysi birida ustunlik bor? Qaysi tomondan ustun? Masalan, endi boshlayotgan odamlar hamkor bo'lishdan qo'rqishadi. O'zim boshlab ko'ray deb yutqizadi deganlar ham bor. A sizda ikkita yo'nalishda ham tajriba bor-da. Nima maslahat bergan bo'lasiz? Endi ikkalasini ham o'zgarishi plus tomonlari bor, yutuq tomonlari bor. Ikkalasini ham. Masalan, hamkorlikda ishlasangiz, ish bo'linadi. Ya'ni mas'uliyat, yuk bo'linadi. Yakka ishlasangiz sarmoya ham bo'linadi. Ha, sarmoya ham bo'ladi. U samasa bo'y. Yakka ishlasangiz hamma mas'uliyat siz zimmangizga tushadi. Faqat sizga aytayapman-ku mana, regular 2 kunda bir qo'y borishim uchun men hamma ishimni yig'ishtiraman-da. Menga nimadir bo'lsa yo qayerdir ketsam ish to'xtaydi. Jamoaviy ish bo'lsa, davom etib ketaverish mumkin. Davom etib ketaverish aytadiku, anaqani. Bitta gapi bor. Adashmasam Steve Jobs shunaqa deydi-yu, agar deydi sen deydi riski ko'tarilmoqchi bo'lsang deydi, ana birdan ko'tarilmoqchi bo'lsang yakka harakat qilgin deydi-yu. Agar sen uzoqroqqa bormoqchi bo'lsang, uzoqroqqa jamoaviy harakat qil. Biz tez ko'tarilib uzoqroqqa bormoqchimiz. O'shuncha ham hamkor, ham yakka. Biz aytayapmiz shaxsiy brend. Ha, shunaqa. O'sha uchun nima deydi? Endi menga ikkalasi ham ishlayveraman. Ikkalasi ham men ishlayveraman. Ya'ni yakka ham qila olaman, masalan,
hamkorlikdan hali ham ishlayman masalan. Aristokratlar jamoamiz bor, konsertda biz 10 ta bo'lamiz, 10 ta fikr. U yerda ba bosh bor, boshga quloq solish kerak deyman men. Masalan, istalgan joyda pit odamdan 10 kishi aravani 10 ta tomonga tortsa bo'lmaydi. Men fikr berish mumkin, lekin akanchatilni qarorni bitta odam qilish kerak oxirida, bitta odam qilish kerak va shu odamga hamma ham fikr bo'lish kerak. Ya'ni ishonish kerak o'sha odam to'g'ri yo'lda ketayotganligiga. Shunda ish yana ham yaxshi yuradi. Bo'lmasa kelishmovchilik kelib chiqaveradi. Masalan, 10 ta odam bor, hammada har xil fikr bor, hammada har xil sharoit. Masalan, hamma o'zinikini tortsa bo'lmaydi. Hamma fikr bildirish kerak, oxirida bitta odam nuqta qo'yish kerak. Bo'ldi. O'shanda ish yuradi. Hamkorlikdagi tadbirkorlik faoliyatini ham olib boryapsiz. Ammo o'zi tadbirkorlikda sherikchilikni ko'pchilik yoqlamaydi. Lekin siz qanday faoliyat ko'rsatmasin, sherikchilik pizza hamda sariq bola to'ys. Bizda mana ikkita brend bor, sariq bola pizza, sariq bola to'ys. Sariq bola to'ys pizzadan keyin tashkil topgan. Pizzamizda hozir 7 ta filial bor. Xudo xolasi mana yana yaqin bu yil xudo xolasi 10 tadan oshadi. Bu yil Toshkent shahrida faqat. Yo'q, 6 tasi Toshkent shahrida, bittasi Namangan viloyatida. Hozir to'yda ham butun respublikaga tarqatamiz o'yinchoqlar. Endi zavod bormi unda ishlab chiqaradi? Ha, ishlab chiqarish joyimiz bor. Endi bitta narsani aytaman-da, opa qarang. Ba'zi qiyinchilik bo'ladi. Sherikchilik qiyinchilik bo'ladi. Lekin men o'ylayman, bizda hozirgacha ko'z tegmasin. Bizda ham bo'ladi ba'zida muammolar, lekin hozirgacha kelayotganini birlam sababi biz bolalar orasida ana pulni birinchi o'ringa qo'yilmaydi-da. Pulni ya'ni birinchi bizda birinchi o'rinda oqibat deymizmi yoki odamgarchilik deymizmi, o'sha muhimroq. Birinchi o'rin. O'shani hisobiga ham biz qaysidir muammolarga, qaysidir o'sha hamkorlikda yuzaga keladigan narsalarga ko'z yumamiz. Agar faqat pul bo'lganda edi bizda anaqamiz. Ya'ni mana 5 ta odam biz sherikmiz. 5 ta odam maqsad faqat pul bo'lganda edi biz balkim hozirgi kungacha kelmagan bo'lardi. Necha yil bo'ldi bu brend? Bizda 3-chi yil, mana 3 yil. 3 yil ichida qayerdan paydo bo'ldi bu g'oya? Bizda qayerdan paydo bo'ldi? Biz zo'r ko'tarildik qaysidir ma'noda o'ziga yarasha. Bitta karantin bilan bitta to'xtadik. Prem to'xtab qoldik. Ya'ni umuman karantinda hamma to'xtadi. Dunyo to'xtadi. O'shanda men o'zi avvaldan qiziqardim biznes, chunki o'zim bozorda simichka sotganman. Polni bozorda yurganman-da, endi qiziqaman o'zimga, biznes qiziq. Jahongir Xo'jayevda ham qiziqish bo'lgan. Keyin fikr qilganmiz, shunaqa biz birinchi o'quv markazi ochmoqchi bo'lganmizda. Endi men tayyorlanganman-ku, bilaman. U yerda endi hozir kamayib ketdi menimcha abituriyentlar. Nu avval yaxshi pul ishlasa bo'lardi-da o'quv markazida, ya'ni o'quv markazi ochib. Hozir bitta o'rtog'i bor, Krom degan Sirdaryoda 3-4 ta o'quv markazi bor, 2000 dan oshiq o'quvchisi bor. Birga tayyorlanganmiz. O'quv markazi qilaman deganman-da. Yaxshi pulam topsa bo'ladi ham. Yaxshi narsada odamlarga ilm o'rgatasiz, yaxshi narsa. Keyin biz ko'rganmiz Jahonga shunaqa taklif bildirganman-da, qilaylik shunaqa o'quv markazi. Bu sizni tashabbusingiz. O'quv markazida, o'quv markazi. O'quv markazi shunaqa bo'lgan. Keyin ko'rganmiz 2-3 joy. Bitta joyga borganmiz 5.5 ming dollar degan arendasini. Biz hali yosh bolalarimiz 2019 mi, 20 mi, endi institut bitirganmiz. Va o'ylaganmiz. Qanday u qanday biz to'la olamiz? Men xullas ikkilanganmiz. Ha. Pulim yo'q, unaqa pulim yo'q. Keyin shunaqa taklif bo'lgan, aniq hozir bilmayman kimdan, balki Jahongirdan chiqqan yo yana bitta sherigimiz bor, Yusuf degan. Balki Yusufdan chiqqan, mendan chiqmagan aniq. Pizza mavzusida keyin pizza qiladigan bo'lganmiz. Masalan, men ungacha pizzadagi hozirgi mashhur brendlar bilmaganman. Biz endi Jaydar bo'ldi, biz milliy taom yeb o'rganganmiz, pizza kameradim. Undan keyin pizza qilamiz degan fikr bo'lgan. 5 ta odam tashlashganmiz, pul teng tashalgan. Nega aynan Jahongirni yuzi shaxsiy brendi? Ha, chunki mana biz endi rivojlanayotgan bo'lsak, jahon mega yulduzda edi, mega yulduz edi. Biz bilan Jahongir bilan aristokratlar endi boshlanganda ham ha, juda mashhur edi-da endi. Nima deydi, aytyapman-ku, masalan, Jahongir ham malades, rahmat, chunki yuzini qo'yganda hammani, hamma uchun bo'ladigan ishda. Bu masalan men minnatdorman shaxsan, o'zim bolalar ham minnatdor Jahongirga. Biz ham harakat qilamiz har doim, chunki u brendga minus kelmasligiga. Masalan, har doim ishlaymiz, harakat qilamiz, chunki o'sha brendni ushlab turishga-da. Shunaqa bo'lgan, eng mashhurimiz Jahon bo'lgan, shuning uchun Jahon nomiga qo'yilgan. Shunaqa. Yumor mana o'zi do'stlar bir o'tirib qolganingizda ham faqat kulgudan iborat bo'lsa kerak. Men yaqinda bolalarga aytdim, shunaqa dedim.
Mana men fikrlar hozir sizga aytdim-ku telefonda qanaqa intervyu bo'ladi. Siz menga formatni aytsangiz shunaqa gaplashamiz. Debdi hozir men 10 lab 20 lab hazil qilib yuborishim mumkin edi orada. Men o'zi men ham shunaqa bo'lib qoldi-da. Yaqinda bo'ldi istalgan gapga hazil qilib javob qaytaryapman. Har bitta momentgada keyin bolalarga aytaman, bolalar shunaqa bo'lib qopman deyapman, chunki men ssenariy yozaman-ku. Men tinimsiz ssenariy yozaman. Hozir ham qoralama 15 tacha ssenariy turibdi-da. Ssenariy yozamanda menga shunaqa bo'lib qopdi-da, har bitta gapga hazil, lekin masalan bir xil joylarga borsam aytadiki, bizni kontentimizni deydi, jiddiy odamlar ko'radi, o'qimishli odamlar ko'radi yoki mana og'ir bosiq odamlar ko'radi. Ularga yoqmasligi mumkin bu narsa. O'zimizga o'xshagan jaydar odamlar bo'lsa, mazza qilib tomosha qilaveradi. Keyin so'rab olamanda qanaqa bo'ladi kontent. Sizlarga jiddiysa iloji bor, harakat qilaman hazil qilmaslikka. Bo'lmasa har bitta gapga hazil bilan javob qaytarish qolishimiz ham mumkin-da. Har bitta ijodkorni, har bitta insonni o'zini bir istagi bo'ladi-da. Qaniydi mani konsertimga mana shu odam kelsa yoki qaniydi mana shu qilgan storiesim bo'ladimi yoki ijod mahsulimmi mana shu odam ko'rsa deb. Sizda bormi shunaqa odam? Meni ota-onam ko'rsa bo'ldi. Eng yaxshi kunlarimda, eng konsert har doim mana yosh paytimdan duo qilaman, ey Xudojon, konsertlarimda ota-onam birinchi qatorda o'tirsin debdi masalan. Konsertlarimda, kinolarimda, kino hali o'xshamadi, kinoga olib chiqmadik. Lekin konsert duo qilaman, Alloh so'ragan narsamni 1-2% qolgan bo'lmasa, tushkungacha so'ragan hamma narsamni bergan. Konsert biz 4-5 konserti berdik bu yil. Shu kungacha 2 qatorda o'tirardi har doim. Chunki bizga bolalarga bilet ajratilardi 2 qatordan. Chunki konsert tashkilotchilar bo'ladi, ko'pchilik bizdan bilet so'raydi. Biz aslida xo'ja emasmizda konsertga aslida. Ya'ni bizda imkoniyat bo'lmaydi. Daje, ha, ota-onamga tayyorlab berasizlar. Tayyorlab beramiz, umuman tashkiliy masala bizning bo'ynimizda bo'lmaydi-da. Aha. 2 qatorda o'tirardi, doim ichimda turardi, duo qilardim 1 qatorda deb. Hammasi bo'lyapti, lekin 1 qatorda o'tirmayapti derdim. Mana bu yil sotib oldim o'zim 1 qatordan. Birinchi qatordan pulimga o'zim konsertimga, o'zim konsertimga. Agentliklar boshqaradi uni? Ya, bizda endi tashkilotchi bor. Tashkilotchi qilib beradi. Endi baribir men uni ham to'r tushunaman, hisoblaydi, do'st ayrilmas. Ular ham как положено pul tikadi baribir. O'zim pulimga sotib oldim. Biznesda eng to'g'ri yo'l shu aslida. Ha, ne to'g'ri men bo'ldim. O'zingiz mahsulotingizni sotib olishingiz. Bo'ldi ham sotib oladi, bo'ldi ham. Chunki nima uchun? Bu hammaning rizqida. Masalan, 10 ta bola bo'lsak, bitta bola bangladib olaversa boshqa bolalarga nisbatan noto'g'ri bo'ladi, chunki u pul ba aylan bizga keladi-da. U pul ba aylan bizga keladi. O'sha uchun sotib oldim, u ham bo'ldi mana. Bu yilgi konsertimizda mana fevralda berdik, birinchi qatorda o'tirishdi. Xudoga shukr, hammasi yaxshi. Siz bugungi kunda o'sha sets yo'nalishidagi bizneslarni sherikchiligidagi hamkorisiz, biznes o'zingizga yarasha tajribangiz bor, tadbirkorsiz, shaxsiy brendingizni rivojlantiryapsiz, millionlarni, mana O'zbekistonni aholisi 34 milliondan oshgan bo'lsa, 35 million odam qarib sizni bitta videolaringizni tomosha qilyapti-da. O'zingiz mana shu bagaj bor sizda. Bemalol o'zingiz endi faoliyat ko'rsata olasiz. Agar imkon bo'lsa, investorlar bo'lsa, aynan qaysi biznes turida o'zingizni sinab ko'rgan bo'lardingiz? Endi hozir aynan bir narsa deya olmayman, chunki o'zimizning bizneslarimiz bor hozir 2-3 ta. Masalan, endi siz aytayapsizki, investor bo'lsa, siz 100 bo'lib demoqchisiz-da, shunaqa demoqchimiz. Va o'zingizni shaxsiy qanaqadir biznesingizga, brendingizga asos solish istaklari bor. Qachondir solarman, qachondir. Yoki balki qanaqadir korporatsiya ochasiz, media. Balki nasib, ajab emas, Allohga olsun. Instagram yo'nalishi bor. Allohga olsun, Allohga olsun. U ham biznes-ku aslida. Allohga olsun. Lekin ko'pchilik insonlar bilasizmi, biznes deganda albatta zavodi bo'lish kerak, katta joy bo'lish kerak deb hisoblashadi. Biz bu xatolar, fikrlar ketidan xato fikrlar bor-da. Aslida biznesni hamma qilish mumkin. Bitta odam ham biznes qilishi mumkin. Chunki biz biznes world, ya'ni dunyoda yashayapmiz. Yurish-turishimiz, har bittasi iqtisod, biznes bilan aloqasi bor. Allohga oson, ajab emas, balkim qilarman, lekin hozir o'zimiz ishimiz juda ham ko'p, juda ko'p. Men o'ylayman, masalan, men shunaqa odamman, bitta ish qilsam zo'r qilish kerak-da, chiroyli qilish kerak-da. Ya'ni hozir vaqtim kamligi hisobiga maromiga yetkaza olmasligim mumkin. Shablon savollar berishni yoqtirmayman. Bu albatta sizning shaxsiy muvaffaqiyatingiz. Ayting-chi, bir oyda aynan faqat Instagramdan qancha daromad topasiz o'rtacha?
bo'ladi, rizqimga yarasha topaman. Men endi faqat o'zim olmayman pulni, bolalarga beraman. Hamma kim ishlaydi? Sof daromad degan narsa bor biznesda. Ha, yo, endi bitta narsada hammani o'zini prinsipi bo'ladi, hammani o'zini chegarasi bo'ladi. Bu menda chegara. Kimdir aytaveradi, kimdir aytaveradi, men uni ham qo'llab-quvvatlayman. Men bu tarafdorman. Insonlarga tavsiya qilasiz, aynan. Конечно, albatta tavsiya qilaman. Masalan, shundan men xonadonim but, ota-onam masalan uy qildim, 2-3 ta uyim bor Toshkentda, mashinam bor, otamga mashina sovg'a qildim, umraga jo'natdim. Hammasi Instagram hisobida. Ha, endi shuni ishim, shu ishimiz bizdan boshqa pul keladigan joyi yo'q. Biz pizzadan haligacha pul olmaymiz. Biz pizza haligacha o'zini o'ziga ana qilamiz. Nima deydi? Qoplaydigan. Ha, o'zini o'ziga. Xudo xolasa kelajakda qachondir olarmiz, no hozir investitsiya qilamiz o'zini o'ziga. Qolganlari faqat shu san'at, bizda boshqa ish yo'q, boshqa anaqa. Shaxsiy brendni kuchi. Uchta uy Toshkent shahridan, mashina 2-3 talab va Instagram orqali bo'layotgan jarayonlar. Sizni chapani bir jaydari bir bola sifatida ko'rishadi. Lekin men xohlardimki, kontentlaringizda aynan o'zingizni hayotingizda ko'rgan kechirmalaringiz, tajribalaringiz yana ham bir insonlarni o'ylantirib qo'yadigan chaqiruvli kontentlar bo'lishini va sifatli kontentlarni soniga siz ham qay bir ma'noda o'zingizni hissangizni qo'shishingiz juda tilab qolgan. Unaqa narsalar ham qilaman, momenti bordi uni. Masalan, yaqinda dadamga o'sha mashina sovg'a qilganda Instagramga qo'ydim, 4.5 minut qildimda videoni. Nima uchun qo'ydim? Ko'pchilik savol tug'ilishi mumkin. Kimdir o'ylaydi, maqtanadi, kimdir menga u narsani obro'y kerak emas. Otasiga mashina sovg'a qildi, shuni ketdan keyin obro'y menga kerak emas. Men uni qo'ydimki, o'sha yerda ham gapirganman, mana men o'zim ko'rib havas qilganman-da. Ya'ni ideya tug'ilgan, men ham olib sovg'a qilsam bo'lar ekan degan. Niyat boshlangan. Meni ko'rayotgan bor-ku baribir yoshlar. Nima qilsam ekan, hayotda maqsadi yo'q. Tog'am masalan nimadirda ishlaydi, bankda ishlaydi, men ham bankda ishlayman. Kimlargadir qarab orzu qiladigan odamlar bor-ku. Hayotdagi odamlar. Aynan shu insonlar uchun ozgina manfaatimni olgan motivatsiya qo'ysa, ota-onaga shunaqa narsalar qilish kerak. Ular g'animan degan g'oyalar singdirish uchun qildim-da aslida. U narsa men chisti otamni xursand qilish uchun, otamni komforti uchun qildim aslida. Lekin Instagramga ham qo'ydim nimaga? Ko'rgan bitta odam bo'lsam, ko'rib ozgina ta'sirlanib, otasini qadriga yetsa, mayli mashina ne abzadilni mashina. Mayli velga bersin bitta. Mayli kirib yaxshi ovqatlantirsin. Masalan-da, shuni o'zi ham qay darajada xursand qiladi. U ota uchun sizni pulingiz, nimadiringiz ota-ona uchun qiziqmas-da, men shunaqa deb o'ylayman-da masalan. Sizni muvaffaqiyatli ekanligingiz, siz ekanligingiz o'zi. Ozgina vnimaniya qilsangiz, ozgina vaqt ajratsangiz, nimadir kichkina narsa qilib qo'ysangiz, masalan, 1000 yil sevgan yoringiz siz xursand bo'lmasligi mumkin. Masalan, iPhone 15 desa, iPhone 13 olib bersangiz xafa bo'lishi mumkin, lekin ota-ona hech qachon aytmaydi, ha. Hech qachon aytmaydi, voy, menga kichkina narsa qildingmi? Ikki qisqa shashlikka pul yutishni olib kirib, ikki qisqa shashlik yedirib, choy ichirib, sizni yaxshi ko'raman deb qo'ysa, qancha xursand bo'ladi-da. Meni ham maqsadim shunaqa bo'lganda, masalan, uy sovg'a qilganman 2 ta ota-onamga, uni ham qo'yganman Instagram. Nimaga? Yoshlar ko'rsin, yosh avlod ko'rsin-da. Masalan, 6.5 million, 7 million odam ko'rdi oxirgi qo'ygan videomni, shu mashinani. Shundan ichida 10 ta odam, 10 ta yuragida o'ti bor yigit, 15 yoshli yigit ichiga maqsad qilsa, xudo xolasi ishlayman, halol mehnat qilib, bir kun men ham otamga mashina mindiraman desa, o'zi meni yutug'im. Qanday prognoz qila olasiz? Mana shu intervyuimizni qancha odam ko'rishi mumkin? Uni men bilmayman. Endi meni profilimga, siz natijalaringiz bilan bo'lishyapsiz. Meni odamlarni psixologiyasida bu narsa. Masalan, yeyotgan ovqatlarimizda juda ko'pchiligi zararli sog'lig'imizga. Zarar emas, dieta. Men hozir dietadaman-da, mana mana shu dietadan tushuntiraman, qarang. Lekin odamlar yeyur biladi zararligini. Yeyura, chunki yoqadi shuni yeyish. Tushunasizmi? Yoqadi. Dieta qilsangiz, u organizmga foydali. Organizmga foydali, sog'lig'ingiz yaxshi bo'ladi. Qaysidirda muammolar bo'lsa tuzaladi, lekin dieta qilish juda ham qiyin. Unga bardoshli odamlar kerak. Bu kontent ham odamlarga juda ham foydali. Lekin buni ko'rish uchun odamlarga 1 soat vaqtini sarflash kerak. 1 soat vaqtini sarflagandan ko'ra ular 1 soat ichida 60 ta 1 minutlik anunaqa shirin ovqat yegani yaxshi. Mayli, ozgina aytdingiz-ku, zararli kontentlar bor, deyapsiz-ku, lekin o'sha qaysidir ma'noda u odamni chalg'itadi, tushunyapsizmi? Ba'zi hollarda men hech kimni muhokama qilmoqchi emasman, lekin yoshlarimizni ergashayotgan auditoriyani, influencerlarni, o'sha blogerlarni ko'rib
Ba'zan xafa bo'lib ketaman-da. Va bilasizmi, sifatli kontent qiladiganlarga aytaman. Qilish kerak, maydonga chiqish kerak, o'sha stereotiplarni buzish kerak. Shu ham qilyapti, men ham qilyamanmi? Menga nima zarur degan narsalarni yig'ishtirib qo'yib, qo'ldan kelgancha harakat qilish kerak. Va siz ham bu masalada albatta kutib qolaman. Balki kelajakda o'sha sifatli kontentlar bo'yicha, kim bilasizmi, siz bitta zo'r narsani ko'rmi? Motivatsiya bor-da, mana. Mayli, nima qilibdi hozir? Hozir belikda yurgan bo'lsam, keyin yelikda yuraman degan odamlarni ichida uxlab yotgan narsalarni uyg'otish kayfiyati bor-da. Bitta narsani olib tashlash kerak-da odamlar o'zida. Masalan, hozir Matizda yurgan bo'lsa, bu degan abadiy Matizda yurasak, hozir pishgan bo'lsa, abadiy pishgan yuraman degan narsani olib tashlash kerak. Yo'q, u Allohga oson. Ertaga 1 yildan keyin sen bilmaysan, yigit kishini deydi, rizqi bilan hazillashma deydi-da, omadi bilan. U odam maqsadlari katta-katta qo'yish kerak. Ustoz shunaqa deydi bizda, ona tili adabiyotdan Allohdan katta-katta narsa so'ra deydi. Ko'p-ko'p narsa so'ra. U kam ham qolmaydi boyligi Allohnida. Katta-katta narsa so'rash kerak, ham chegara olib tashlash kerak. Bo'ldi shu, yo otam kambag'al, meni bizda shunaqa-ku. Ya'ni o'zini komfortini o'ylaydi-da odam o'shanda. Ya'ni shunaqa desa oson ishlamaydi, bo'ldi. Shunaqa gap bilan umrini o'tkazaveradi. Yo, naborot, na prinsip bo'lish kerak. Na prinsip yo qilaman. Mana bunaqa saviyasiz, hech kimning saviyasi kontent qiladi ham demayman. Saviyasiz kontent qiladiganlarga kurashish kerak bo'lsa, men ularga layk bosyapti odamlar. Bitta-bitta bosma, deyamiz. O layk bosmasa o'zidan-o'zi yo'q bo'lib ketadi. Layk bosyapti-ku, ko'ryapti. Ular bilan kurashishchi mana zo'r kontent qilib berish kerak. Mana tanlanadi, berish kerak. Klif bo'lgan joyda albatta tanlov bo'ladi-da. Qobijon, kelganingiz uchun rahmat. Hozir aynan menda bu g'oya paydo bo'ldi, chunki biz Hilton 21-etajida ajoyib suhbatni, foydali bo'lgan suhbatni o'tkazdik. Sizga buning uchun katta rahmat. Sizga ham rahmat. Sizga bir taklifim bor. 35 milliondan oshiq prosmotrlarni top darajaga yetkazgan videolarni muallifisiz. Keling, bugungi intervyumizda aynan men yaqinda YouTube kanalimni ishga tushirishni boshladim va Instagram sahifamni Nafosatuz profiliga a'zo bo'lgan, YouTube kanalda va Instagram kanalda a'zo bo'lgan sizni eng faol obunachingizni tanlab olib, eng yaxshi sharh qoldirgan insonni aynan mana shu joyda tushlikka taklif qilsak, nima deysiz? Yoki sizda yana bir takliflar bor? Zo'r, mana shu video ostiga kirib, videoni ko'rib, mazza qilib eng yaxshi pozitiv kommentariya qoldirgan va o'sha kommentariya eng ko'p layk to'plagan bo'lsa, o'sha odam mana Nafosat opam Hiltonda mehmon qiladilar. O'sha uchun mazza qilib ko'ringlar, fikrlaringizni qoldiringlar, iloji boricha pozitiv, qiziq kommentariya yozsanglar, balki aynan sizlar mana shu Hiltonda mehmon bo'lishingiz mumkin. Va albatta obuna ham bo'ling. Kommentariya do'stlar, eng qiziq kommentariya kimdiki ko'p layk to'plasa o'sha bo'ldi, keladi. Joy darichasiga. Hiltonda ovqatlanadi, ha. Albatta, bu faqatgina sizni obunachilaringiz uchun. Eksklyuziv do'stlar, bu hamma joyda bo'lmaydi. O'sha uchun bosish kerak. Kelganingiz uchun katta rahmat. Sizni umuman o'ylaymanki, tomosha qilgan auditoriyangiz bu intervyudan keyin 180 darajada boshqacha holatda kashf qiladi. Ilmli, tadbirkor, oilasiga mehribon bir inson sifatida qabul qilishadi va kashf qilishadi deb o'ylayman. Sizdan faqat va faqat ijodiy parvozlar, eng yuqori natijalar. Men Toshkent shahrining eng baland binolaridan biridamiz. Obro'yingiz, shaxsiy brendingiz, blogingiz ham mana shu osmonopar binolar kabi yuqori bo'lsin. Reputatsiyangizga aslo ko'zlar tegmasin. Rahmat katta. Kelganingiz uchun sizga rahmat. Xursand bo'ldim taklif uchun. Tanishganimdan xursandman. Rahmat. Hali bu boshlanishi bo'lsin. Rahmat.